The name of SIMPA schools comes from the fact that SIMPA is an association. It's an international center for pure and applied mathematics. It's a French association supported by many European countries. And among the activities we organize now for more than 40 years, there are some which are called the SIMPA schools. So they are research schools, meaning like for 2 years. Amali matematika fanini yosh avlodlar o'rtasidan, ya'ni yosh avlod matematiklarini eski maktab matematiklari bilan bog'lash bizning asosiy vazifamizdir. Bu doirada biz ma'ruza va seminar darslarini xalqaro talabalar bilan birgalikda olib boramiz. Bizning maktabimiz matematikaning har qanday sohasini o'rganishga ixtisoslashtirilgandir. Xususan, shu 2 hafta davomida biz sonlar nazariyasi mavzusida darslarimizni olib boramiz. Bizning bu maktabdan va umuman qilayotgan loyihalarimizdan maqsad xalqarolashuvdir. Ya'ni bu hudud va qo'shni hududlar talabalarini ushbu loyihaga jalb qilish hisoblanadi. Natijada o'zimiz uchun kelajakdagi hamkasblarni tayyorlashni maqsad qilamiz.